Assalomu alaykum, xorazmliklar. Xudo xohlasa, mana garantiya aristonni geldik, gördük. İçini açıp tozalaymiz dedik. Deşilgan ekan бачок. Shuni o'rnina, xudo xohlasa, hozir Royal aristonni qo'yib beramiz. Qo'ldan nimasasi qiyin bo'lib turadi. Endi Royal aristonimiz bir включатель. Yana Royal bularni hozir, xudo xohlasa, qo'yib, hammasini videosini chiqaramiz. Garantiya talonlarini hammasini yozib berdilar. Xudo xohlasa, aristonimizni ishlatdik. Полный qo'yib berib. Endi uskunasi endi qo'shsak bo'ladi, ha? Hozir, xudo xohlasa, aristonimizni qo'shamiz. Amaliyotni qo'shtirib. Elektrorejimga qo'ydik. Shuni o'zi o'tadi. Qo'lmay qo'yish shart emas aristonni. Нормально. O'tadi.